Barchaga salom. Hammaga ma'lumki, ibarcha quyonlarning quloqlari uzun ko'rinishga ega bo'ladi. Tuyalar esa uzun bo'yin qismiga ega. Kaltakesaklar esa dumlari bilan hujumga o'ta oladi. Lekin bugun men g'ayrioddiy ko'rinishga ega bo'lgan, boshqa jonzotlardan ajralib turuvchi yoki noodatiy qobiliyatga ega bo'lgan hayvonlar haqida gapirib o'tmoqchiman. Shu bilan birgalikda siz bugungi videoyimizda juda ham kam uchraydigan hayvonlarni tomosha qilishingiz mumkin. Lekin bundan oldin kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bu bizni videolarimizni eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishingizni ta'minlaydi. Albinos alligatori noodatiy va qiziqarli ko'rinishga ega, lekin oq alligatorlarga reptiliyalar oilasida yashashda qiyinchiliklar mavjud. Buni sabablaridan biri bu jonzotlar boshqa turlardan ajralib turadi. Lekin bundan ham yomoni albinos alligatorlari uchun yashirinmoq juda qiyin. Bu ularga sezdirmay yetarli masofaga borib hujumga o'tish uchun qiyinchilik tug'diradi. Shu bilan birgalikda bu tur alligatorlarida uzoqni ko'rish xususiyatlari yuqori emas. Albinoslarning ko'zlari qizil bo'lishi bilan birgalikda ko'rish qobiliyati ham ancha past. Lekin hayvonot bog'lari va maxsus qo'riqxonalarda ular o'zlarini ancha yaxshi his qiladilar. Bu yerlarda ular juda ham mashhur. Tanavvur qiladigan taomlari ham ro'yxati bilan o'z vaqtida beriladi. Tinch Atlantika va Hind okeanlarini tubida pelikanlarni uchratish mumkin. Ularning tanasi uzun va ingichka. Og'zi esa juda katta ochiladi. Jag qismi cho'zilish xususiyatiga ega. Bu g'ayrioddiy jonzotni suzgichlari yo'q. Bu jonzot juda sekin suzadi. Oziqlanish uchun ham ko'p kuch sarflamaydi. Og'zini ochganida ko'p mayda baliqlar enning yemishiga aylanadilar. Ba'zida bu jonzotlarning uzunligi 1 metrgacha yetadi. Sizlar barchangiz otlarni ko'rgansiz. Shu bilan birgalikda zebrani qanday ko'rinishga egaligidan ham xabaringiz bor. Lekin sizlar Zoris nomli jonzotni bilarmidingiz? Zoris nomli jonzotni bilasizlarmi? Bu ot va zebrani gibridlangan turi. Odatda otasi zebra, onasi esa ot bo'ladi. Bu hayvonga otasidan chiziqlar, onasidan esa tuzilishi va chidamkorlik o'tadi. Ko'p yillar davomida zebrani qo'lga o'rgatishni eplay olishmayapti. Chunki bu hayvonlar og'ir xarakterga ega. Lekin zorislar insonlar bilan yaxshi chiqishadilar. Lekin bular zebralarning yagona gibridlari emas. Shuningdek bu hayvonlar Yaponiyada ham eshaklarga ham qo'shiladi. Bu gibridlarning umumiy nomi zebroidlar. Afrika tropik o'rmonlarida ot va zebra ko'rinishini o'zida mujassam etgan jonzot mavjud. Bu gibridlangan jonzot emas. Bularni faqat juft tuyoqligi birlashtirib turadi xolos. Aslida esa bularning yaqin qarindoshlari jirafa hisoblanadi. Albatta ko'rinishidan undayga o'xshamaydi. Chunki bu jonzotlar uzun bo'yin qismiga ega emas. Unday bo'lsa ularni nima birlashtiradi deysizmi? Bu hayvon turi ham xuddi jirafa singari uzun tilga ega, hattoki ular o'z quloqlarini ham tillari yordamida tozalay olishadilar. Shu bilan birgalikda ularni teri tuzilishi va tuyoqlari jirafanikiday. Tanishing, bu dunyodagi eng qobiliyatli mushuklar. Bu jonzotlar hayvon o'rgatuvchi Robert bilan birga yashaydilar. Robert ularga har xil turdagi tryuklarni amalga oshirishni o'rgatgan. Skateboardda bemalol uchishadi va ularning hayot tarzlari qiziqarli voqealarga to'la. Ular haqiqiy internet yulduzlari bo'lishdi. Robertning Ketmandu nomi ostidagi YouTube kanali mavjud. Bu yerda u o'zining sevimli hayvonlarini videolarini joylaydi. Hattoki oddiy uxlayotgan mushuk ham ko'plab layklar yig'a oladi. Endi tasavvur qilib ko'rib, skateboard uchayotgan mushukcha qancha qiziquvchilarni rom qila olishi mumkin. Lekin Twiggy olmaxonining muxlislari har qanday mushuklarnikidan ko'proq. Buning sababi shundaki, olmaxon suvda o'zini juda yaxshi his qiladi. Bu olmaxon 2014-yilda tanila boshladi. Shu yilda u Brad Pelisning klipida suratga tushib, qo'shiqchini ham mashhur qilib yubordi. 2016-yilda u egasi Lion bilan televizion shouda suratga tushdi. Bu ko'rsatuvda ular boshlovchiga suvdagi xavfsizlik qoidalariga rioya qilishni ekranga olib chiqishga yordam berishdi.
Kim ham sherlar orasida futbolga qiziqadiganlar bor deb o'ylagandi. Triton laqabli sher Johannesburgdagi hayvonot bog'ida yashaydi va u borgan sari o'yinchi mushuk bo'lib bormoqda. U ko'ptokni ko'rsa bas. Bizning milliy terma jamoamizga shunday o'yinchi kerakdi. Sportchilar ham tezroq yugurishgan bo'lar edi. Siz syorfing uchun mo'ljallangan maxsus taxtada ucha olasizmi? Pascal laqabli alpaka jonzodi buni uddasidan chiqa oladi. Alpakaning birinchi videolari 10 yil oldin ekran yuzini ko'rgan. Tabiatan hayvonlar bu sport turiga qiziqishmaydi, lekin ularning egasi bo'lmish Peruanates Domingo Avstraliyaga borganidan so'ng barchasi o'zgarib ketdi. Sababi u yerda syorfingchi kenguru va koalani ko'rgan edi. Shundan so'ng u o'z itiga, mushugiga va to'ti qushiga syorfing uchishni o'rgatdi va albatta navbat alpakagacha keldi. Hozirgacha nimaga echki so'zini ko'pchilik haqorat qilish deb qabul qilishini tushunmayman. Aslida olganda ular juda qobiliyatli. Masalan, Happy laqabli echki skeytda uchishni eplay oladi. Uchganda ham hammadan tez uchadi. Boshqa echkilar skeytda uchayotganda ularning egalari tezligini o'lchashganmi bilmadim-ku, lekin bizning qahramonimizning egasi bo'lmish Melodyning xayoliga bu narsa kelgan va bu holatni videoga tushirib, Guinnesslar rekordi xodimlariga jo'natgan. Bu echki 36 metrni 25 soniyada bosib o'tgan. Kim biladi deysiz? Balkim sizning qishloqdagi qarindoshingizning hovlisida navbatdagi rekordchi echki istiqomat qilar. Bunday echkini o'z qobiliyatlarini hammaga namoyish etmasdan hayotini yashab o'tishiga yo'l qo'ymang. Shuning uchun keyingi safar qishloqqa borganingizda o'zingiz bilan skeytni olib, echkilarni sinovdan o'tkazing. Internet orqali mashhur bo'lgan itlar ham oz emas. Bizning qahramonimiz ham maxsus tugmalar orqali o'z egasi bilan suhbatlasha oladi. Bu it 70 ta so'z ketma-ketligini biladi. Oddiy savollar bera oladi va gap tuzishni ham uddasidan chiqa oladi. Insonlar o'z hayvonlari bilan gaplashadilar. Lekin bizning qahramonimiz o'z itidan savoliga javob ham oladi. What tomorrow morning? No. Oq kiyik juda ham kamyob hayvonlar. Shu bilan birgalikda ular juda maftunkor va ertaklardagidek. Oq kiyiklarning eng katta podasi New York shtatida yashaydilar. Ularni yo'qolib ketmasligi oldini olish uchun dastlab bu hayvonlarni otishni taqiqladilar. Keyinchalik esa maxsus qo'riqxonalarda boqishda shu sababli ularni ko'payishi yiliga 300 taga yetdi. Kuskus, Avstraliyaning eng noyob mavjudoti. Boshqa holatli jonzotlar bilan hech kimni hayron qoldira olmaysan. Bu hayvonni kattakon mushuk hajmidagilarini ham uchratish mumkin. Ularning katta ko'zlari doim e'tiborni o'ziga jalb qiladi. Bu jonzot g'aroyibligi tufayli egzotika ixlosmandlarini uyda ham uchratish mumkin. Avstraliyaning sahrolarida bir jonzot yashaydi. Mahalliy aholi uni maluh deb ataydi. Ikkinchi nomi esa shayton. Ikkinchi nomi ko'proq mos tushyapti. Bu 15 santimetrlik kaltakesak to'liq tikonlar bilan himoyalangan. Bu jonzotni yutib yuborish yirtqichlar uchun juda qiyin. Aksiga olib uni to'liq tikonlar o'rab turadi. Bu kaltakesak o'z tanasini aql bovar qilmas hajmigacha ishirish qobiliyatiga ega. Sumatraniya karkidoni juda kam uchraydigan va yo'qolib borayotgan hayvonlar turkumiga kiradi. Dunyo bo'yicha 300 juftdan ozroq qolgan. Olimlar bu jonzotlar butunlay qirilib ketishini oldini olish maqsadida klonlash haqida ham o'ylashni boshlab yuborishgan. Brakonerlar bu hayvonlarni qimmat narxga baholanadigan shoxlari uchun ovlab bu jonzotlarni sonini qisqartirib yuborishgan. Siz otlarni qanday tashqi ko'rinishga egaligini yaxshi bilasizmi? Hozir siz bu tur hayvonlarining noodatiy ko'rinishga egalarini ham borligini bilib olasiz. Bu ot dalmatin otlar oilasiga kiradi. Bu turdagi otlar dastlab Daniyada aniqlangan, lekin hozirga kelib bunday turdagi otlarni uchratish juda qiyin. Axaltaka otlari hozirgi zamonaviy Turkmanistonda 5000 yil ilgari aniqlangan. Shuning uchun bu ot turini zamonaviy otlarimizning otasi desak ham mubolag'a bo'lmaydi.
Bu esa juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan friski otlari. Ularni kuzatish ham odamga o'zgacha kayfiyat ulashadi. Falabella oilasiga mansub otlar juda kichik ko'rinishga ega. Ba'zida ularni ponilar bilan adashtirib yuborishadi. Lekin bunday emas. Kamdan kam bu otlari yarim metrdan balandroq bo'ladi. Jingalak otlar ham bo'lar ekan. Dastlab ularni 19-asr oxirlarida aniqlashgan. Qalin yungi sabab ular sovuqqa chidamli bo'lishadi. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ham uzun otning rasmi tarqaldi. Bu otning belida 1-10 ta bolalar o'tirishibdi. Qiziq, rostdan ham mana shunday ot turi mavjudmi? Albatta bor. Siz e'tibor berganingizdek, otlarning ham juda ko'p turlari mavjud. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video haqida kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Sizlar bilan Dangasa bloger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.